jangga qaytishini ko'ramiz-ku. Mana shu voqea yuz beryapti. Madiyar Saidraximov ijrosida qani ko'ramiz. 3-chi raund bu yog'i ochiq boks ham boshlanib ketishi mumkin. Bu esa kimning foydasiga ham bir narsa deyish qiyin. Mana zo'r, zo'r o'ng qo'lda, chap qo'lda, eng muhimi Madiyar o'ng qo'ldagi zarbasiga chap qo'ldagini bir ulab yuboryapti. Yaxshi, lekin ehtiyot bo'lish kerak, o'sha bitta ushlab ushlab olishga imkon bermaslik kerak raqibni zarbadan. Zo'r, bunisi bunisi kerakli nuqtaga borib tegmadim. Madiyar. Hali ustunlikka ega bo'lib turibdi. Yomon emas. Ehtiyot bo'lish kerak. Hozir esa mana shu seriyada biz zarba o'tkazib yubordik. Zo'r, zo'r. Mana buni ham yomon emas. 3ta zarba, bitta hujumning o'zida 4-tinchisini qabul qilib oldi Oralbay va Madiyarning hujumi to'la to'kis uning rejasi bo'yicha o'tdi bu safar. Bu endi ochiq jang, so'nggi 50 soniya. Chorak final uchun kurash olib borishyapti. Eslatib o'taman, ikki bokschi. Madiyar endi ikkinchi raqam ostida bo'lishga ham tayyor, ya'ni AIibek Oralbay hujumga o'tishga majbur, uni mana shu qarshi hujumda ushlab oladi. Yomon emas. Qani, mana bunisi ham chakka emas. Chap qo'li to'g'ri kuchsiz, lekin yetib boryapti. Yetib boryapti. Madiyarning zarbasi. Ehtiyot bo'lish kerak. Shu zarba uzoq kutilgandi. Adashmasam, qozog'istonlik bokschining kapasi tushib ketdi. Bo'ldi. Jang nihoyasiga yetdi va menimcha bir narsa deyish qiyin, ammo ustunligimizni ko'rdingiz. 3-chi raundda ham biz ko'proq aniq zarba yo'llagandik. Tuyuldi, ammo hozir hakamlarning baholashini kutamiz. Baholash mana shu referilar savollarga o'rin qoldirishyapti bu jahon chempionatida ham. Qani kuzataylikchi, tinglaymiz. Juda qiyin jang bo'ldi lekin. Ularga ham oson emas hakamlarga. Lekin menimcha o'zingiz ko'rdingiz, Madiyarga qoyil, u o'zgartira oldi jangni. Keskin o'zgartira oldi. O'z foydasiga. Qiyin bo'lyapti. Qani. Ladies and gentlemen, in the concluding bout of the 13th session, in the bout number 346 in the ring A, the winner on points by split decision is the boxer out of the blue corner. Yeah! O'zbekistonlik bokschi Madiyar Saidraximov, barakalla. Keyingi bosqichda qoyil qolish kerak. 4-1 hakamlarni ishontira oldi u. Haqiqatan ham 2-3 raundlarni dahshat darajada o'tkazdi. Bu comeback do'stlar, haqiqiy comeback. 1 raunddagi vaziyatni menimcha o'zingiz ham esladingiz.